Urganç Davlat Universitetida chet tilini bilish darajasini aniqlash malaka sertifikati uchun talabgorlar test sinovlarida ishtirok etishdi. Galdagi reportaj imtihon jarayonlaridan tayyorlangan. Rakamlarni tahlil qiladigan bo'lsak, o'tgan yilning o'zida chet tilini bilish darajasini aniqlash bo'yicha test sinovlarida 63 mingdan ortiq talabgorlar ishtirok etishgan. Bugungi kunda Bilim va malakalarni baholash agentligi tomonidan chet tili bo'yicha talabgorlarni test sinovlaridan o'tkazmoqdamiz. Bu yerda ingliz tilidan, arab tilidan, nemis tilidan talabgorlar test sinovlarida ishtirok etmoqda. Mazkur toifadagi sertifikatlarni qo'lga kiritish istagidagi talabgorlar soni yildan yilga ortib bormoqda. Chet tilini bilish darajasi bo'yicha milliy sertifikat imtihonlari har oyda o'tkaziladi. Sertifikatni qo'lga kirita olmagan talabgorlar belgilangan tartibda imtihon to'lovini amalga oshirib, kelasi oy yana imkoniyatlarini sinovdan o'tkazishlari mumkin. Yana bir ma'lumot, talabgor belgilangan malaka imtihoniga kechikkan yoki uzrsiz sababga ko'ra kelmagan hamda malaka imtihoni qoidalarini buzganlik uchun auditoriyadan chiqarib yuborilgan taqdirda amalga oshirilgan to'lov talabgorga qaytarilmaydi. Test sinovlari 4 qismdan iborat bo'lib, hozir 3 qismini topshiradilar va keyingi gapirish qismini 4-chi qismini ruxsatnomasida ko'rsatilgan sanada kelib topshirishlari mumkin bo'ladi. Ro'yxatdan o'tish jarayonida nogironligi bo'lgan insonlarga, ijtimoiy himoya yagona reyestrida bo'lgan talabgorlarga to'lov miqdorining 50% miqdorida to'lov to'lashlari mumkin bo'ladi. Bugungi test sinovlari jarayonida 871 nafar talabgor ishtirok etishi belgilangan bo'lib, shundan 26 nafari test sinovlarida ayrim sabablarga ko'ra ishtirok etmadi. Qizimizni, farzandimizni kuzatib qo'ydik. Tibbiyot institutini bitiryotir, oxirgi kurs, shunga magistraturaga kirish uchun angliskidan test topshirish kerak ekan, uzatib o'tiribmiz kutib. Ota-ona uchun farzandining endi kamolni ko'rish hammaning niyati, imkoniyat bor. Qana bizning vaqtimizda da shunday imkoniyat bo'lganda, bizlar ham bu shu narsalarda o'qib, bizlar ham chetga chiqar edik, chet davlatlarda ko'rar edik. Yoshlarga imkoniyat juda katta. Amaldagi har bir daraja A2, B1, B2, C1 uchun alohida imtihon topshirish tartibiga qo'shimcha umumlashtirilgan ko'p darajali multilevel test tizimi joriy qilindi. Biz kuzatgan imtihon jarayonida eng yosh talabgor 4-chi sinf o'quvchisi bo'ldi. Shu misolning o'zi yo'q, imtihon jarayoniga qiziqish necha oylik yuqoriligini ko'rsatadi. Hozir ingliz tilidan multilevel imtihonini topshiryapman. Savollar juda qiyin emas, oson emas, o'rtacha. Imtihon yaxshi o'tdi, testlar tushdi, insho yozib chiqdik. Sivani ko'zlayapman, javob bo'lmaganda B2 o'qib qolarman deb. Chet tilini bilish darajasi test sinovi, yozma ish va gapirish ko'nikmasini baholash yo'li bilan aniqlanadi. Ana shunday sinovlarning navbatdagisida ham mas'ullar ishtirokida shaffoflik ta'minlandi.